Ya assalomu alaykum. Xilolatim o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi Crash ishqibozlari xudo xolasa Samarqand viloyati Pasarg'om tumanida 14 oktyabrda bo'ladigan Crashimizni xudo xolasa bugun zotlarni sizlarga ko'rsatamiz. Xudo xolasa palvonlar taklif qilamiz. Hammasini qo'shni respublika Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston palvonlari, O'zbekiston bo'ylab ham hamma palvonlarimiz taklif qilamiz. Xudo xolasa akalar ko'rishdan oldin bitta-bitta like bosib, podpisatsiya qilib qo'yamiz YouTube kanalimizga. Xudo xolasa kurashimiz juda zo'r, davdavali katta kurash bo'lyapti. Xudo xolasa inshaalloh hammani shunaqa to'ylarga yetkizsin akalar. Kimdaki niyat qilgan bo'lsa, hammani topgan tupgan to'ylarga ketsin akalar. Xudo ko'rsatishni boshladik. Assalomu alaykum Muzaffar aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'lig'ingiz. To'ylar qildik bo'lsin aka. Qani endi xudo xolasa kurashda bir ma'lumotlarni aytib o'ting. Zotlar qanday? Mana tuyalar oldimiz hozir. Nima qo'yayapmiz? Xudo xolasa hozir mana to'rttasini olib keldik. Hozir bittasini yo'lda kelyapti. Qashqadaryoda yo'lda kelyapti u ham. Aha. 5 ta tuyamiz bor. 5 ta tuya. 5 ta toyimiz bor. Toylar ham katta-katta otlar, havqularni ham ko'rsatamiz. Keyin 5 ta katta-katta ho'kizlarimiz bor. 5 ta tuya, 5 ta toy otimiz bor, 5 ta ho'kizimiz bor. Xudo xolasa undan keyin yana qo'y echkilarimiz bor, 30 tadan ziyodroq qo'y echkilarimiz bor. Solimlarimiz ko'p. Xudo xolasa erta 14-chida yaxshi zot berish niyatimiz bor. Xudo xolasa inshaalloh. Qancha yillardan beri niyat qilib shu elga osh beramiz, qo'y beramiz deb niyat qilib yuribdi. Shu 14 oktyabr kuni xudo xolasa hamma palvonlarni kutib qolamiz. Bosh vakolimiz Rizamat aka. Rizamat aka. Xudo xolasa. Kirash nechada boshlanadi? Shuni ham aytib o'ting. Ertalab oshi bormi, yo'qmi? Ertalab nasib bo'lsa xudo xolasa soat 7 da oshga hammani taklif qilamiz. 7 da oshni yeb soat 9'larda osh tugagandan keyin oshni hamma yeb bo'lgandan keyin soat 9'da hammamiz shu paxtachi mahallasidan shu yerda bitta stadioni bor. Hozir stadionni ham ko'rsam shu stadionda xudo xolasa shu 9'da kirashimiz boshlanadi. Mana stadionga keldik Muzaffar aka. Xudo xolasa stadion mana shu yerda bo'ladi xudo xolasa mana negasiga palvonlarimizni hammasi kelyapsin mana shu yerga stadionga. Xudo xolasa nasib bo'lsa mana shu stadionda bo'ladi, juda katta stadion. Akalar shu gruppaga taxlab tashlab turamiz, qolganlar akalar ham ko'rsa gruppaga taylab turaverasi. Muzaffar aka joylaringiz zo'r ekanligin alloh oskin qoldiku. Mana to'yxona qayerda, osh berilayotgan joy? Stadion shu yerda, to'yxona mana shu yerda. Yaqin a? 200 metr. Ha, 200 metr bo'ldi. Stadion ham yaqin ekan akalar. Sizlarga kattakon rahmat. Palonlar ko'ramiz xudo xolasa keladi. Taklif qildingiz mana xudo xolasa inshaalloh akalar. Stadionimiz keldik, ko'rsatdik mana palonlarga. Endi dakansa yetkazinglar hammasiga, kelaversin xudo xolasa. To'ylar qildi bo'lsin yana bir bor Muzaffar aka. Nimaga niyat qilgan bo'lsangiz niyatlaringizni aytingiz. Mana palonlar yig'ib shuncha kurash beryapsiz, salomlar ham yaxshi akalar. Mana palonlar ko'rayotgan bo'lsangiz, hozircha 4 ta tuyamiz bor bu yerda. 5-chi tuya ham yo'lda kelyapti. To'y kuni 5 ta tuya qo'yiladi. 2 urkachli kattakon tuyamiz ham bor xudo xolasa. Bu tuyalardan hamma palonlarimizga yetadi. Bosh tovoqqa palonlarimiz ham qo'yiladi xudo xolasa. Qashqadaryodan Sherali palvonga 1 ta tuya bor. Surxondaryodan Zohid palvon, Bekmurod Oltiboyev, katta palvonlarimiz hammasi kelsa qo'yib beriladi. Hozir qolganlarni ham ko'rsatamiz. Tuyalarni sizlarga birinma ketin ko'rsatib o'tyapmiz mana. Tuyalarimiz mana shular. 5 ta tuya bo'ladi. Hozir tonalarini, echkilarini, qo'chqorlarini ham ko'rsatib birinma ketin o'tamiz sizlarga. Muzaffar aka, mana bu tuya otlari a bu. Qaysi reklama emas akalar, mana to'y degasi o'zi mana shu kishi. Zafar aka, hech qaysi reklama emas, obязательно beriladi. Hammasi xudo xolasa shu niyat qilib o'tiribdi. Hammasini shu 14 oktyabr kuni kurashga xudo xolasa qo'yamiz deb niyat qilib o'tiribdi. Toylar ham yaxshi toylar akalar. Sizlarga birinma ketin ko'rsatib o'taylik. Shunday to'ylar qilish hammaga nasib qilsin. Toylarimiz yaxshi toylar. 5 tarasi ham qo'yiladi. Katta tovoqlar, super tovoqqa hamma palonga yetadi. O'zbekiston bo'ylab palonlarimiz kelaversin. Zotlar yetarli. Hammasi taqsimlangan palonlarga. Palon akalar, yurtdoshlar, bizni kuzatib borayotgan YouTube'dagi akalar, ukalar, mana shu qo'chqorlar hammasi obязательно qo'yiladi. Muzaffar aka, shu kuni to'y hammasi beriladi xudo xolasa. Haqiqiy. Hech qanday reklama, unaqa narsa yo'q. Shu niyat qilib o'tiribdi mana shuni 14 oktyabr kuni kirashda shu hammasi qo'yiladi. Nechta qo'yiladi, nechta qo'y, nechta 30 ta. 30 ta 15 ta sarka, 15 ta qo'chqor qo'yiladi. Bu yerda 15 tasi tanlanadigani qo'yiladi. 15 ta sarka qo'yiladi. Keyin ham to'y kuni ham ko'rsatib o'tamiz solimlarni sizlarga. Hozir tanalarni ham ko'rsatib o'tamiz. To'yda yetiradi hammasini, qo'y ichki отдельно, tuyalar отдельно, ho'kizlar отдельно, hammasi toylar отдельно, ortib maoshini o'zi ortib oberadi. Mana
Hazır. 5'te bulduğumuzu kuyretken bana hükürlerimiz. 5 yıl önce kudak olursa bunu hem niyet götürsün. Bunu hem bütün 13. haftaya kreşke koyalımız. Ana palvonlar, kiselarınız bereket opay degen toy. Toyumuz katta toy. O şekilde Surxondaryoda toy var eken. Ana ikkalasini solishtiringizlar, to'yda qaysi katta to'y. To'ydar akalarimizga ham fikrlaringizni yozib, to'y bilan ta'riflab qo'ysalaringiz, to'yning egalari o'zlari ham tomosha qilib, kurashga balichik odamlar bu kishilar. 5 ta xonamiz hammasi qo'yilib beriladi. Hech qanday reklama emas akalar. 14-oktyabr kuni hammalaringiz kelinglar, mana 5 ta bunojon katta-katta hali to'yamiz, 5 ta otlarimiz 5 ta koy koçkarlar yani içkilerimiz var mutlaka olsun polonlar hem maske Samarkand Pasargam'da bette tuy bile yaptı arkadaşlar şu bir yıl sahibi